Dada. Dada, xabaringiz yaxshimi? Yaxshi. Ali. Ali qani. Dada. Bu har doim biz haqimizda o'ylaysiz. O'zingiz haqingizda qachon o'ylaysiz, dada? Ha? Ali qani. Dada. Bilaman, dada, bilaman. Sizga loyiq o'g'il bo'la olmadik. Ali qani. Uni ko'rgim kelyapti. Nega jimsan? Dada. Ali kelmaydi. Nega? Unga nima bo'ldi? Asabiylashmang. Sizga haqiqatni aytmagandim. Nima bo'ldi? Ali o'ldi. Nima? Dada. Dada. Qanday qilib? Dada. Nega aytmading? Dada, hayajonlanmang. Tinchlaning. Sizga hayajonlanish mumkin emas, dada. Bola. Ali. Necha marta aytmoqchi bo'ldim. Bola. Lekin aytolmadim, dada. Ahvolingiz og'irligi uchun sizni o'yladim, dada. Bolam. Baxtsiz hodisa, dada. Avtohalokatga uchradi, dada. Nega bolamni jonini olding? Nega? Dada. Ali. Bolam. Dada. Dada, siqilmang, iltimos. Dada. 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 Keling, suvdan iching. Ali. Bolam. Nega bolamni jonini olding? Xudoyim. Ali. Bolam. Bolam. Zahra xonim, choy olib keldim. Ha, Oysha. Kel. O'tir. Tinchlikmi, Zahra xonim? Tashvishli ko'rinasiz. Zubayda kelgandan beri halovatim yo'q. Oysha. Yasminaga haqiqatni aytib qo'ymasin deb jonim halak. Aytmasa kerak. Lekin juda ayyor shakili. Ha, xo'jayinni qanday ko'ndirdi? Dadasini ham ko'ngli bo'sh. Ha, yig'lab yordam so'ragan bo'lsa, yo'q deya olmagan. Oysha, uni bu uydan yo'qotish kerak, ketqizish kerak. Qara, shunday yotib oldi bu uyga. Tayyor uyda mazza qilib yashayapti-da Zahra xonim. Zubayda o'zi shunaqa.
mehnat qilmasdan rohat topgisi keladi. Opamga necha marta aytganman, o'qiting, mehnatga o'rgating deb. Siz mehribonligingizdan foydalanyapsiz, Zahro xonim. Oysha, nima bo'lganda ham Yasminani to'yini tezlatish kerak. Menga qara, uni uzatamiz. A? Bu uydan ketadi, yangi hayot boshlaydi. Ha. Shunda Zubayda unga yaqinlasha olmaydi. Yangi xonadonga ham bora olmaydi. Nima deding? Yaxshi o'ylabsiz. Bugun oq qudalarim bilan gaplashaman. Bilaman, menda norozisiz. Lekin dada, men sizga Alini o'limini ayta olmasdim. Sizga hayajonlanish, asabiylashish mumkin emas dada. Sizni o'yladim dada, tushunyapsizmi? Sizni o'yladim. Ket. Dada, qaysarlik qilmang. İltimos dada. Ket deyapman. Dada. Ali. Ola. Tobutini ko'tara olmadim. Bola. Dada. Sizning hayotingiz hammasidan muhimroq. Duo qiling, bo'ldi. Yo'q, yo'q, sizni asrab avaylab yashashingiz kerak. Men Alini o'rniga boshqa odam olib keldim. Dada, siz uni bilasiz. To'g'ri. Ali bizni bir umrga tashab ketdi. Endi u qaytmaydi. Lekin uni bitta uy bitta o'g'li shu yerda. U qaytib keldi. Samir? Samir? Dodam bilan ko'rish. Assalomu alaykum, bobo. Bola. Samir. Yaxshimisiz? Bola. Otangdan ayrilib qoldik. Bola. Samir. Bola gina. Nimaga yotibsiz, bobojon? Siz endi oyoqqa turib ketishingiz kerak. Hali juda ham ko'p yashaysiz. Esizdami, meni yelkasida ko'tarib yurardingiz. Xuddi o'zimni shahanshohlardek his qilardim. Umuman yerga tushkim kelmasdi. Endi bobo, nima bu yelkalar qarib kuchdan qoldimi? Otangga. Otangga o'xshabsan, bolam. Bolam. Endi ko'p siqilmang. Mana Samir sizni tez-tez ko'rishga kelib turadi. Bolam. Bolam. Menga qara. Birovlarni yigitiga osilib yurish seni odatingmi deyman? Nima, senga tekkan kasalmi bu? Qachongacha bunaqa qilib yashaysan? Men ishlarim ko'p. Menga qara. Mendan nima istaysan?
Sen qiynalsang, men mazza qilaman. O'tmishni balki sen unutvorgandirsan. Lekin men unutganim yo'q. Afroza? Afroza, ishlaringizni tezlashtirib, meni ham xonamni tozalab chiqsangiz bo'lar ekan. Osiyo, bu nima deganingiz? Hali yangi kelinsiz. Xonangizni o'zingiz tozalasangiz bo'lardi. Ovsinjon, uyda tayyor xizmatkor turganida men tozalasam uyat bo'lar-a? Yangi kelinsiz. Bu sizning vazifangiz axir. Menga o'rgatmasangiz yaxshiroq bo'lardi. Bu nima deganingiz? Yangi kelin bo'lib turib, menga gap qaytarishga uyalmaysizmi? Qurbaqani bossa ham vaqt deydi. Men o'zim mahor qildirib qo'yadiganlardan emasman. Kelin oldik desam, zaharli ilon oldik shekilli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aftunaxon qizim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Izimisiz? Yaxshi, Alloh xonim, yaxshimilar? Uydagilar yaxshimi hammasi? Hammalari yaxshi, rahmat, yaxshilar. Ha, yaxshi. Tinchlikmi chaqirgan ekansiz? Ha, sizni kutib turgandim. Haligi Parvina sizga hech narsa demagan bilaman. Shu men xijolat bilan sizni kutib turgandim. Nimanidir aytish kerakmidi? Biroz qiynalib qoldik. Xabaringiz bormi, yo'qmi bilmadim-u. Parvina ham ishga kirgan. Qiynalib ishlayapti bechora qizim. Bilaman, xabarim bor. Shunga agar iloji bo'lsa, biroz yordam qila olasizmi degandim. O'zi Parvinaga pul bergandim, lekin olmadi. Shunaqami? Parvina biroz qaysorroq-ku, bilasiz-ku. O'zi qiynalib ishlayapti. Hozir. Kim bo'lsa ham, mana. Oling. Voy. Buni qaytarishingiz shart emas. Chin ko'ngildan. Odam xijolat qildingiz. Umringizdan baraka toping. Qizim, yaxshi ham sizdagi dugonasi bor ekan. To'g'risi juda ham xursand bo'ldim. Og'ir kunimizda kimdir dardimizga malham bo'lsa, boshqacha ekan. Rahmat sizga. Men faqat Parvinani u yerda ishlashiga qarshiman. Boshqa ish topish kerak. Bilasiz-ku, hozir yaxshi ish topish oson emas. Maftunadan yordam so'ragin. Balkim dadasining mehmonxonasini gaplashib berar degandim. Men o'zim ishlardim. Ha, uni dadam bilan gaplashib ko'raman. Men farroshlik ham qilaveraman. Dishlarni ham yuvaman, xonalarni ham tozalayman. Menga faqat maoshi yaxshigina bo'lsa bo'ldi. Xo'p, bugun dadam bilan gaplashib ko'raman, xo'pmi? Umringizdan baraka toping. Uncha siqilmang. Xo'p, rahmat sizga. Bo'pti, o'zingiz ehtiyot qiling. Salom deb qo'ying-a. Ha, xo'p. Parvina kelsa menga telefon qilsin. Xo'p. Rahmat sizga. Xo'p. Qizim shunda dugonasi bora, foydalanishni bilmaydi. Ha, ahmoq qiz. Osiyo. Yulduz seni ovsining. Bu uyda katta kelin hisoblanadi. Hurmatini qilsangiz yaxshiroq bo'lardi. Yulduz, men shunchaki gap kelganda gapirdim. Yana ranjib o'tirmang, xo'p. Har qalay xizmatkor bilan bizni o'rtamizda masofa bo'lish kerak, shunaqami? A. Afroza meni dugonam. Ha. Unga xizmatkor degan ko'z bilan qaramayman. To'g'ri-ku, lekin
Haqiqatdan yuz burib bo'lmaydi. Shunaqami? Afruza baribir xizmatkor. Afruza, gaplarimdan xafa bo'lmadingizmi? Zerkmeli. Ha, meni xonam ochib turibdi. Kiraverasiz. Xo'pmi? Seni kamsitadigan yana bittaga ko'payibdi-da. Nega bunday qilyapti? O'zim ham bilmayman. U shu paytgacha tinim bilmay ishladi. Boylik to'pladi. Lekin mana endi yoshi o'tyapti. Endi boshqaruvni sen o'z qo'lingga olishing kerak. Lekin bunga Umar qarshi chiqishi aniq. Chunki biz ikkita o'g'ilmiz. Lekin kattasi sensan. Undan seni haqqing ko'proq. Shuni unutma. Faqat kuyovim bo'lganing uchun emas. Umuman adolat uchun senga yordam bermoqchiman. Rahmat. Umar seni yo'lingga chiqadigan bo'lsa, uni olib tashlash kerak. Umar men ukam. Dadamning mol-mulkida uning ham haqqi bor. To'g'ri, haqqi bor, buni bilaman. Haqsiz qoldirmaysan. Faqat vaziyatni o'zing boshqarasan. Sen nima desang, ukang shuni olish kerak. Ovga chiqdingmi? Ko'ngilchaylik qilma. Faqat olg'a qadam bosish kerak. Xavotir olmang. Umar meni soyamda bo'ladi. Barakalla. Dadangni asta-sekin chekaga chiqarasan-da, vaziyatni o'z qo'lingga olasan. Umar esa sendan qolganini oladi. Nimadir bo'ldi, mamaki? Dadam chekayotganini bilsalar jahllari chiqadi. Ko'rmaydilar-u? Hididan sezadilar. Ota-onamizdan yashirib ko'p ishlar qilamiz-a? Sizni ham yashirganlaringiz bormi? Bilishing shartmas. Samir, senga munosabatim o'sha-o'sha. Dadam yo'llarga yopib kelganim uchun o'zgarib qoptilar deb o'ylama. Dadamga Alini o'limini aytganim uchun seni bu yerga yopib keldim. Hech bo'lmasa navarasini ko'rsalar, ko'ngli taskin topadi deb o'yladim. Demak, ularni yo'qotib qo'yishdan qo'rqyapsiz, to'g'rimi? Meni yo'qotib qo'yishdanchi? Bu nima degani? Nega dadamni kechira olmayapsiz? Balki ataylab qilmagandirlar. Shunga majbur bo'lgandirlar. Nega shularni aniqlashtirmasdan gumonda yuribsiz? Tender o'tdi. Kompaniya o'zimizda qoldi. Lekin raqibim kimligini hali ham bilganim yo'q. Bittasidan gumonim bor. Lekin fakt yo'q. Agar bilsam, o'zim bilardim. Tushunarli. Ketamizmi? Men dadam yonida biroz qolaman. Sen ketaver. Unda men ham qolaman. Siz bilan keldimmi? Siz bilan ketaman. Ha, aytganday, men bobom oldida bo'laman.
Sen hammasiga ega chiqqaningdan keyin haqiqatni oshkor qilamiz. Qaysi haqiqat? Yulduz meni qizim ekanligini va sen meni kuyovim ekanligini buni hamma bilishni xohlayman. Ungacha siz Yulduz bilan gaplashib ko'rishingiz kerak. U hali sizni tan olmadi. O'zim ham shuni o'ylab yuribman. Bu ishda sen menga yordam berasan. Yulduzni ko'ndirish oson emas. Hozirgi paytda unga yaqin inson sensan. Onasi o'lgandan keyin faqat senga so'nyapti. Men buni bilaman. U bilan ko'rishib, otasi ekanligini aytishim kerak va bu hayotda yolg'iz emasligini aytishim kerak. Buni o'ylab ko'rish kerak. Xavotir olma. Yulduz meni farzandim. Uni vaqti uchun hamma narsaga tayyorman. Yaqinda siz ko'tarilgan cho'qqi eng quyi cho'qqi ekanligini tushunib yetasiz. Qanchalik yuqoriga chiqishga intilmang. Baribirga ham charchab qolasiz. Men hech qachon charchamayman. Sizdagi bor energiyaga havasim keladi-ya, Usinjon. Hatto ki Jasurni ham bir boyvocha qizga unashtirib qo'ydingiz-a? Mendan o'tib ketdingiz. Samirga boy qiz qolmadi-da shunaqa. Agar xohlasang, Behruzi yana bitta qizi bor. Maftuna, kenjasi. Ana o'shani mo'ljallasang bo'ladi. Lekin men buni xohlamayman. Nega? Ikkalamizning o'rtamizdagi sovuq munosabatlar bolalarimizni hayotiga daxl solishni hech ham xohlamayman. Ular mazzaq yashasin. Xavotir olmang. Samir Maftunaga uylanmaydi. Demak, yo'llarimiz boshqa-boshqa bo'lar ekan. Juda ham xursandman. Sen shunday o'ylaysan. Seni o'zing menga yangi yo'lni ko'rsatding. Samir va Afruza. Bu haqda o'ylab ko'rishim kerak. Hali shunaqa kunlar keladiki, chapak chalib o'tirishdan nariga o'ta olmaysan. Mardon aka, Sarvarga butunlay ishonasizmi? Hali butunlay emas. Men arqonni uzun tashlab qo'yganman. O'zini tutishiga qarab ishga olaman. Baribir ehtiyot bo'ling. U dushmaningiz o'g'li. Lekin otasidan sovgan. Buni sezib turibman. Katta o'g'il bo'la turib, hech narsaga erishmagandan keyin unga alam qilyapti. Bu esa menga qo'l keladi. Ularni xona vayron qilmoqchimisiz? Otasini, o'g'lini emas. Behruz, ko'z o'ngimda itday xor bo'lishini istayman. Sarvar uni o'g'li, otasining ahvolini ko'rib qiynaladi-ku. Rejamga ko'ra, kuyovim qizim bilan chet elga ketadi. Men ularning tinch yashashini xohlayman. Sarvar o'zi bunga rozi bo'larmikan? Baxtli hayotni istagan har bir inson bunga rozi bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsanmi o'g'lim? Biroz charchadim. O'tib ketadi. Zahro opa telefon qildilar. To'yni tezlataylik deyaptilar.
O'zi dadang kelganda aytmoqchi edim bu gaplarni. Lekin tezroq aytgilarim kelib ketdi. Nima shoshyapti? Iye. Bu nima degani? To'yni cho'zishning nima kerak bor? Ular ham tayyor, biz ham tayyormiz, to'g'rimi? Meni qiladigan ishlarim bor. Qanaqa ishlar? Kompaniyaning muammosi yo'q. Hammasi joyida. Yana qanaqa ishing bor? Ish qilib aynib qolmadingmi? Yana bizni sharmada qilmagin. Xavotir olmang. Hammasi joyida. Hali ko'rasan. Yasmina bilan eng baxtli oila bo'lasizlar. Yangi mehmon qayerda? Xonasida. Menga qara. Yasmina haqida aniqladingmi? U aytishni xohlamayapti. Demak, yashiryapti. Buni tayiga qanaqa qilib bo'lsa ham yetishimiz kerak. Lekin qanday qilib? O'sha Zubaydaning o'tmishini biladigan odamda. Ha, uni Oysha pataniydilar. Assalomu alaykum, Sarvar aka. Va alaykum assalom. Yulduz, yur, xonaga chiqaylik. Gaplashib olishimiz kerak. Hozir kechki ovqat payti-ku. Senda muhim gapim bor. Samir Afruziga e'tibor qilganida nega men qarshi chiqdim? Qaytanga uni qo'llashim kerak edi. Chunki Afruza Behruzning katta qizi. U otasini bor budini egallamoqchi. Uni eri meni o'g'lim bo'ladi va Afruzani boshqaradi. Eh Zarina, nega ertaroq bu haqda o'ylamading? Nega? Nima gapingiz bordi, Sarvar aka? Dadang sen bilan ko'rishib gaplashmoqchi. Nima? Men u odam bilan ko'rishmayman, gaplashmayman. Yulduz. Yo'q dema. Xo'p, ko'rishganda nima deyman? Axir u menga begona bo'lsa. Nimaga senga begona bo'ladi? Axir u o'z otang-ku. Qalbimda unga nisbatan zarracha his-tuyg'u yo'q. Ishonasmi shunga? Umuman yo'q. Qalbim bo'mbo'sh. Hali ham o'zimni tahqirlangandek sezyapman. Nima uchun shuncha yil aldanib yashadim? Menga qara. Qachongacha endi shu odamdan qochib yurasan? Bilmayman. Kerak bo'lsa bir umr. Qaysarlik qilma. Xo'p, borasan, ko'rishasan, xolos. Nima xohlaysiz o'z mendan? Iltimos. Meni o'z holimga qo'ying. Yulduz, o'tmishing haqida, otang haqida to'liq bilmaysan. Nimaga borib gaplashmayapsan? Bu haqda kerak bo'lganida bilib olaman. Iltimos, boshqa bu mavzuga qaytmaylik. Yulduz. Nima bo'lganda ham sen Mardon akaning qizisan.
Xo'p. Qizi bo'lsam, nega shu haqda ertaroq o'ylamadi? Chunki uni o'zi ham kech bildi. Bu hammasi taqdir yo'llari, Yulduz. Buni kishiga majburmas, tushun. Qayerdan ham paydo bo'ldi. Shu paytgacha tinchgina yashayotgandik. Menga begona otani keragi yo'q. U menga begona. Alo. Samir, qayerdasan? Bobom uydaman. Buncha qolib ketdinglar? Amakim, bobomga otam o'lganligi haqida aytdilar. Bobom ahvollari biroz og'irlashdi. Ish qilib omon bo'lsin. Qachon qaytasizlar? Bilmadim oyi, bilmadim. Mayli, tezroq qayt. O'zingiz qayerdasiz? Ofisdaman. O'sha yerda bo'ling. Men o'zim boraman. O'zim olib ketaman siz uyiga. Xo'p. Xo'p. Ertaga advokat kelsin. Vasiyatnomaga qo'l qo'yasiz. Shunaqami? Qan quyon yurak? Qo'rqib ketdingmi? Yo'q, qo'rqanim yo'q. Nima qilyapsan Mardon akaning xonasida? Shunchaki hujjatlarni taxlab qo'yapman. Yolg'on gapirma. Ko'zlaring bejo sen bolani. Sezib turibman, bu yerga ruxsatsiz kirding. O'zingchi? Meni qo'yaver. Hozir nishonda sensan. Xo'sh, nima qilyapsan? Nima? Meni so'roq qilyapsanmi? To'xta. Meni savollarimga javob berasan. Kelishib olamiz. Keyin bu yerda seni ko'rganimni hech kimga aytmayman. Og'zim bekiladi. Qanaqa savol yana? Keyin aytaman. Tayyor tur. Ke qizim. Dada, hali ham xayol surib o'tiribsizmi? Ha qizim. O'zim shunchaki. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Dada, bir iltimosim bor edi. Qanaqa iltimos? Anu, dugonam Parvina sal qiynalib qolgandi. O'tgan safar ham pul bergandingiz-ku, esingizdami? Ha. Shunga Barnopaga yordam beraylik demoqchi edim. Yana qanaqa yordam beramiz, qizim?
haliga mehmonxonada yoki kompaniyada ish bo'lsa, ishlasam degandilar. Dada, yordam bera qoling. Maftuna qizim. Sen ham xuddi oyinga o'xshab rahmdilsan. Mehribonsan. Qo'lingdan kelsa kelmasa boshqalarga yordam berging keladi. Lekin har doim ham odamlar ishonchingni oqlamaydi. Nimaga bunaqa deyapsiz? Barnopa juda ham yaxshi ayol. Hozir ular juda ham yordamga muhtoj. Yo'q demang, dadajon. O'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'rasiz va yo'q demaysiz, bilaman. Ishga olasiz-a, dadajon? Mayli. Kelib Umarga uchrashsin. Sarvar akamchi, sizga yordamchi-ku? Hozir Umar yordamchi. Sarvar boshqa bo'limga o'tgan. Kompaniyada ancha o'zgarishlar bo'lib ketdi-ku. Nimaga? Buni tarixi uzun qizim. Mustafa bilan Behruz birlashgan. Ular hozir yaqin hamkor va tez orada birlashadi. Bu men uchun yomon. Chunki Behruz yana ham kuchayib ketyapti. Tezroq uni biznesini kasodga uchratishimiz kerak. Bu oson bo'lmaydi. Bilaman. Eng avval uni xorijiy investitsiyalarni yo'qqa chiqarishimiz kerak. Ular 15 ga yaqin chet ellik katta firmalar bilan aloqa qilishadi. Menda boshqa taklif bor. Qanday taklif? Unga oilasi orqali zarba berish kerak. Buni men ham o'ylaganman. Lekin senda qanaqa reja bor? O'g'illaridan birini Behruz zo'rniga o'tkazish kerak. U qariyaga katta zarba bo'ladi. Qariya deysanmi? Soqolli qariya. Behruz endi yoshi o'tib boryapti. Oldingidek kuchga to'lgan navqiron emas. Yaqinda kasalam bo'ldi. Uni yengish eng zo'r yo'li yaqinlari orqali zarba berish. Sarvar. Hademay direktor bo'ladi. Otasining qo'lidagi hamma narsaga egalik qiladi. U bilan kelishib olish kerak. Kelishib bo'ldik. Samir, bobon yaxshi ekanmi? Unchalik emas. Ketayotganimda qaddi tik, baquvvat edilar. Ancha qarib qoptilar. Ha, endi umr o'tadi. Hamma qariydi. Menga qara. Vasiyatnoma haqida aytmadimi? Endi aytsalar kerak. Chunki amakim ogohlantirdilar. Unda men ham borib gaplashib kelishim kerak. Yana hamma boylikni borib Mustafoga o'tkazib yormasin. Otang o'lgandan keyin u bitta o'g'il bo'lib qoldi. Sen esa hali yoshsan. Agar sizni qo'rqaningiz bo'lsa-chi? Bobom, hammasini amakimga qoldirsalar-chi? Janjal qilaman? Qaynatam meni yaxshi biladi. Samir,
Boylik bu, qudrat degani. Qo'lingda bo'lsa, xohlagancha boshqarasan. Qo'ling istagan joyga yetadi. Undan ko'ra siz ko'proq bobo mo'yli. Umrlar uzoq bo'lsin. Hammamiz ham xudo bergan umrni yashaymiz. Undan ortig'ini yashamaymiz. Bobong ham ajal yetganini sezib, mana vasiyatni o'ylab qoldi. Umar aka. Ha? Qachon endi hammasini o'zingiz boshqarasiz? Bu nima degani? Advokatimni chaqir. Advokat? Chaqir deyapman. Xo'p. Siz doim oqibatini o'ylamasdan ish qilasiz-a? Endi vasiyatnoma nima bo'ladi? Shuncha yil qiynalib, azobda yashagan ekanman. Siz esa mana shu qasrda baxtli yashagansiz. Nega ular menga haqiqiy odam haqida aytmaganlar? Agar ishonsang, bu yerdan ket. Tushunmadim seni, Begonajon. Demak, bizni mot qilmoqchi bo'pti-da. Hamma boyligimizni o'z qo'liga olmoqchi bo'ldi. Kiyo to'ra bilan. Yasmina. Namuncha sizga yopishib oldi. Menga tajovuz qilganlarni ko'rganman. Menimcha ular mardona yigitlari.